Ambulatoriyaga admin qilgim keladi. Iflos. Komil karam ekdim deyovdi-da, boshqa narsa ekdimikin? Men mahallaga qaraychi. Mana bugun biz mahallani obod qilish maqsadida, ana yovvoyi bo'lsa ham o'sha oquvlantiruvchi o'tlarni yoqib tashlayapmiz. Bu birinchi o'rinda mahallani obod qiladi. Giyohvandlik asri vabosi. Giyohvandlikni biz oldin yo'qotmani, uni kuldirib yuboryapti meni. E, odam o'zini o'zi ham kulaveradimi? Mani 1 kilo olma tort nevaralarga. Xo'p bo'ladi, rais buva. Yaxshidan tortib beraman. Xo'p bo'ladi, 1 kilo deb o'tsa. Ha. Jicha ko'payib ketibdi-da. Yana ko'payib ketdi. Qani, ровно 1 kilo bu. E, ho'kiz, buni olmayni kim yeydi, mana olmayni? Mahallada mana shunaqa darbiyatlarni yo'q qilishim kerak. Tushunmadim, kim bu darmet debsan? Ey! Давай ishni qil. Ya, indirishni astoydil. Rais buva, assalomu alaykum. O'g'lim Rossiyadan pul tashlagan ekan, shuni bankka ketyapman yechgani. O'g'ling zamon bilan anipas bo'ladimi, yo'qmi? U kallasini ishlatadimi? A, Milliy Pay degan ilova bor. App Store bilan Play Marketda shunday tortib olsa, Rossiyadan turib dunyoni любой davlatiga pul o'tkazmalarni amalga oshirsa bo'ladi. Yo'q, ho'kiz. O'zbekistonga Uzcard, Humo, Visa kartalariga naqd pul tashlasa bo'ladi. O'g'ling Rossiyadan turib uydagi kommunalkalarni to'lab qo'ysa ham bo'laveradi. Hozir ularda zo'r konkurs ketyapti. 15 ta A17 telefonni o'g'ling yutib olishi mumkin. O'g'lingga ayt, Milliy Pay tortib olsin. Bo'ldi, hozir aytaman. Ayt. Qovun keldi, qovun. Ya'ni qovun sotadigan nima tirjayapti? E, qo'yag'ila hali tutunni hali ham o'chirmadimi deymanda. O'chir, o'chir. Buzilgan holodilnik olamiz.